Assalomu alaykum, onlayn reklama agentligining YouTube'dagi kanal a'zolari. Assalomu alaykum toshkentliklar. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan barcha kanalimiz a'zolariga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sizlarning bosgan like'laringiz orqali videolarimiz ko'proq toshkentliklarga tarqalishi uchun yordam bo'ladi. Qani bomba qilib toshkentliklar barcha yaqinlaringizga tarqatib tashlanglar. Qani boshladik. Bugungi Toshkent bo'yicha bo'sh ish o'rinlari bilan tanishamiz. Hurmatli kanalımız a'zolari, sizler uchun foydali bitta e'lonni o'qib o'tamiz. Butun O'zbekiston bo'yicha bemorlarni qabul qilamiz. Turli xil kasalliklardan aziyat chekyapsizmi? Shifo izlab bormagan joyingiz qolmadimi? Bunday bo'lsa, Nur Aziz klinikasiga hoziroq murojaat qiling. Klinikamizda grija, yurak, o'pka, bosh og'rig'i, saraton kasalliklari, ko'z kasalliklari, oyoq, logoped, quloq kasalliklari, farzandsizlik, holsizlik, nogironlik va boshqa turdagi bir nechta kasalliklarni davolaymiz. Murojaat uchun telefon 99 899 577 79. Manzil Xorazm viloyati Urganch shahri. Mo'ljal Urganch shahar shifoxonasi yonida joylashgan. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin, chunki butun O'zbekiston bo'yicha bemorlarni qabul qilyapmiz. Kommentariyalarda Toshkentdan ko'proq ish chiqaring deb so'raganliklaringiz uchun Toshkent bo'yicha alohida video qilishga qaror qildik. Milliy taomlar kafesiga malakali oshpaz yordamchilarini, idish-tovoq yuvuvchilarini ishga taklif qilamiz. Kunlik maoshi 70 ming so'mdan 100 ming so'mgacha beriladi. Ish vaqti soat 8:30 dan 17:30 gacha. Murojaat uchun telefon 99 897 167 55 54. Manzil Toshkent shahri, Shayxontohur tumani. Like bosib yuboringlar do'stlar, chunki sizlarning bosgan like'laringiz kanalimiz rivoji uchun va YouTube algoritmi ishsizlarga tarqalishi uchun yordam bo'ladi. Suxarik ishlab chiqarish sexiga 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan qadoqlovchi, ya'ni upakovshik qizlarni ishga taklif qilamiz. Murojaat uchun telefon 99 890 322 99 85. Manzil Toshkent shahri, Chilonzor tumani, 21-kvartal. Toshkent shahri, Sergeli tumanida ish bor. Stretch plyonka va piyoz qopi ishlab chiqaradigan korxonaga 20 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan yigitlarni, malakali elektrik va mexaniklarni, oshpaz ayollarni va xona tozalovchilarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million 500 ming so'mdan 3 million so'mgacha beriladi. Murojaat uchun telefon 99 899 727 7748. Manzil Toshkent shahri, Sergeli tumani, metro 5-bekati. Toshkent shahrida ish bor. Non tashuvchilarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 2 million so'm. Ish vaqti soat 8:00 dan 20:00 gacha. Yotoqxona va 3 mahal issiq ovqat bilan ta'minlanadi. Murojaat uchun telefon 99 833 841 41 23. Manzil Toshkent shahri, Shayxontohur tumanida ish bor. Butun O'zbekiston bo'yicha yigitlarni ishga taklif qilamiz. Do'konga universal yuk tashuvchilarni ishga qabul qilyapmiz. 17 yoshdan 20 yoshgacha bo'lgan bo'lishi lozim. Oylik maoshi 2 million so'm. Ish vaqti soat 9:00 dan 23:00 gacha. Yotoqxona bizning hisobimizdan bo'ladi. Issiq ovqat bilan ta'minlanadi. Murojaat uchun telefon 99 899 845 17 60. Manzil Toshkent shahri, Shayxontohur tumani. Tumanlar va shaharlar bo'yicha xato kamchiliklarimiz bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Navbatdagi bo'sh ish o'rni Toshkent shahri, Olmazor tumanida, qandolat ishlab chiqarish sexiga yigitlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million 500 ming so'm. Ish vaqti soat 8:00 dan 20:00 gacha. 3 mahal issiq ovqat va yotoqxona bizning hisobimizdan bo'ladi. Murojaat uchun telefon 99 893 593 47 42. Manzil Toshkent shahri, Olmazor tumani, Qoraqamish 1/4.
Toshkent shahrida ish bor. Malakali tikuvchilarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi ishlagan ishiga qarab beriladi. Ish vaqti soat 8:00 dan 18:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99899 584 4989. Manzil Toshkent shahri, Yangi yo'l, Nov mahallasi. Sergeli tumanida ish bor. Butun O'zbekiston bo'yicha xotin-qizlarni ishga taklif qilamiz. Sumka ishlab chiqarish sexiga, koja va koja dermantinga malakali tikuvchi va qadoqlovchi ayollarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 2 million so'mdan 7 million so'mgacha beriladi. 3 mahal issiq-ovqat va yotoqxona bizning hisobimizdan bo'ladi. Murojaat uchun telefon 99890 326 1213. Manzil Toshkent shahri, Sergeli tumani. Toshkent shahrida ish bor. Tikuvchilik sexiga malakali tikuvchi va dazmollovchi qizlarni ishga taklif qilamiz. Shuningdek, kafega xotin-qizlarni ham ishga qabul qilamiz. Oylik maoshi 3 million so'mdan boshlanadi. Ishlagan ishiga qarab boradi. Murojaat uchun telefon 99890 998 7607. Manzil Toshkent shahri, Olimp Palvon. Kommentariyalarda 40 yoshlilar uchun ham ish chiqaring deb so'raganlarga ish bor. Bo'lichka ishlab chiqarish sexiga 30 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan xotin-qizlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million 500 ming so'm. Iskovkat bizning hisobimizdan beriladi. Murojaat uchun telefon 99893 218 7788. Manzil Toshkent shahri, Yunusobod tumani. Mo'ljal Aliyevskiy bozori yonida joylashgan. Toshkent shahrida ish bor. Ideal Projekt Montaj firmasiga malakali gazablok va g'isht teruvchi ustalarni, pardozlovchi, ya'ni malyar ustalarni va ustalarga yordamchilarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 3 million so'mdan 5 million so'mgacha beriladi. Oylik yana oshirilib boriladi. Ish vaqti soat 8:00 dan 19:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99899 810 42 62. Iltimos, soat 19:00 dan keyin qo'ng'iroq qilmang. Manzil Toshkent shahri, Xalqlar do'stligi metro bekati. Aqua ishlab chiqarish sexiga malakali 18 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan ustalarni ishga taklif qilamiz. Avval aqua sohasida ishlagan bo'lishi shart. Oylik maoshi 1 million 500 ming so'm. Yotoqxona va oziq-ovqat bizning hisobimizdan bo'ladi. Murojaat uchun telefon 99890 814 7222. Iltimos, faqat malakali ishchilar qo'ng'iroq qilsin. Manzil Toshkent shahri, Qoraqamish. Toshkent shahri, Sergeli tumanida ish bor. Chilla kompaniya ishlab chiqarish kompaniyasiga yigitlarni ishga taklif qilamiz. Halol, ishiga mas'uliyatli bo'lishi shart. Oylik maoshi ishboy usulida, eng kamida 2 million so'm bo'ladi. Ish vaqti soat 8:00 dan 18:00 gacha. 3 mahal issiq-ovqat va yotoqxona bilan ta'minlanadi. Murojaat uchun telefonlar 99899 642 27 27. 99894 406 0088. Manzil Toshkent shahri, Sergeli tumani. Mo'ljal indeks yangi bozor oldidan kiriladi. Hurmatli kanalimiz a'zolari, bugunga tayyorlagan Toshkent shahri va Toshkent viloyati bo'yicha bo'sh ish o'rinlarimiz shulardan iborat edi. Xato kamchiliklarimiz uchun oldindan uzr so'raymiz. Bu chiqarayotgan bo'sh ish o'rinlarimizga like bosib, opa uka, aka singillaringizga ham tarqatib yuboringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog'-salomat bo'linglar va albatta o'z fikr va takliflaringiz bo'lsa, kommentariyalarda yozib qoldirishingiz mumkin. Xayr, sog' omon bo'linglar.